Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda yangi qurilgan 9 qavatli binoni 9-qavatida 66 metr kvadrat 2 xonali kvartiramiz sotiladi. Bahasi 420 million so'm. Mo'ljal Urdu yanida. Elang bu domimizning oldi tomon ko'rinishi katta sentralniy yo'l bo'yida joylashgan. 100% pishgan g'ishtdan qurilgan yangi dom bu. Elang 9-qavat ham chiqdik. Liftlar ham yaxshi liftlardan qo'yilgan. Kirish ishlarimiz sifatli temir ishlardan qo'yilgan. Bir kino yerimiz. Chap qo'limizda rakovinalar qo'yilgan. So'q suvdan muammo yo'q. Bu kvartiramizning xonalari alohida. Boni hojatxonasi ham alohida. Chap qo'limizda hojatxonasi. Elang devorlarimiz, pastlarimiz 100% kafel qilingan. Issiq suv uchun 50lik ariston ham qo'yilgan. Bu xonamiz kuxnya. Bu yerda devorimiz fartuq qilib kafel qilingan. Zamonaviy kotyolimiz kuxnyaga joylashgan. Bu yon tomonimizda ko'cha tomon balkon. Orientir aytib o'tsam, Urdu bobida keyin Dorital savdo markazi bor. Har bir xonamizda zamonaviy isitgich registrlar qo'yilgan. Bu xonamiz katta zol joy. Bu kvartiramizning barcha jihozlari qoladi. Bu yerda sanuzeli. Doğrumuzda spalnisi. Bu xonamizdan barcha jihozlari qoladi. Hurmatli obunachilar, Ruslancha kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.